assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan asalli to'rt tayyorlaymiz demak bugun sizlarga asalli to'rtni yumshoq chiqish sir asrorlarini aytib o'taman buning uchun bizaga oltita tuxum kerak bo'ladi tuxumlarni eng yirigini olamiz chuqur idishga tuxumlarni chaqib olamiz ilgari ham sizlarga asalli to'rt tayyorlab ko'rsatganman bugun sal boshqacharoq tayyorlaymiz lekin masalliqlari o'xshash oltita tuxumni chaqib oldik chimdim tuz sepamiz mana oltita tuxum va bizaga uch yuz gram shakar kerak bo'ladi uch yuz gramm shakarni solib venchik yordamida aralashtirib olamiz shakari erib olguncha yaxshilab aralashtiramiz mana shu massamizga hozir ikki choy qoshiq to'la разрыхлитель solamiz yoki kabartma solamiz buni ham yaxshilab aralashtirib qo'yamiz birpas protsesga kirib turadi hozircha bu massamiz birpas dam olib turadi olovga ya'ni gazga tovani qo'yamiz va ikki yuz oltmish gramm asos solamiz bu 9 osh qoshiq to'la to'la asal o'rta olovda isitishni boshlaymiz mana sal ko'pi boshlangandan keyin yarim choy qoshiq iste'mol sodasi solamiz va aralashtirishni boshlaymiz ko'pirishni boshlaydi hech xavotir olmanglar aralashtiraveramiz demak o'rta olovda bajaramiz olovimiz judayam baland bo'lmasin pastdan sal balandroq o'rta olovda aralashtirib rang kirishini kutamiz chamasi taxminan ikki minut ikki yarim minut aralashtirib turamiz chiroyli to'q jigarrang rangga kirguncha xuddi xolvatani rangiga o'xshagan rang bo'ladi ana shundan keyin saryog' yoki yaxshi margarin solamiz agar asal kuyib ketishidan xavotir olib saryog' yoki margarinni solsanglar hech narsa emas yana ko'proq aralashtirib turinglar yana ham rangga kiradi yana ham chiroyli tusga kiradi mana keyin olovni o'chirib qo'yib bir minutcha aralashtirib turamiz demak olovni o'chirganimizdan keyin yana bir minut aralashtiramiz asalni tuxumli massamizga solamiz undan oldin yaxshilab aralashtirib olamiz aralashtirishni davom ettirgan holda asalni quyamiz ana shunda tuxum ham pishib ketmaydi hammasi normada joyida bo'ladi demak asalni aralashtirib olamiz endi bundan keyin bizga un kerak bo'ladi unni elab oldindan tayyorlab qo'yamiz 750 yuz ellik un solamiz unni bo'lib bo'lib solamiz demak bir qismini solib aralashtirib olamiz keyingi qismini solib aralashtiramiz mana shu tarzda massani quyultirib olamiz man ilgari ham asalli tort tayyorlab ko'rsatganman uch million prosmotr bo'lgan u videoyim ana shunda sal un kamroq solamiz u asalli to'rtda xuddi shu masalliq olti yuz gramm un solinadi bunisiga 750 yuz sal bu quyuqroq bo'ladi Maslaga boshqacha usulda bunisini ko'rsatib tushuntirib beraman buni kremini boshqacha tayyorlaysizlar unni hammasini solib mana aralashtirganda ko'rdinglarmi mana mana shunaqa quyuq suyuqligi bo'ladi endi xamirni bo'laklarga bo'lib olamiz Men 4 bo'lakka bo'ldim yana paxta gulli kosaga solib oldim endi birpas xolodilnikka qo'yib qo'yamiz yarim soat 40 minut vaqt o'tgandan so'ng duxovkani 200 gradusga qo'yib qizdirib qo'yamiz duxovka listiga sariyog' surib olamiz xamirni bittadan olib duxovka listiga solib yoyishni boshlaymiz xamir xolodilnikda 40 minut turgandan keyin oldim mana qanaqa qotganligini ko'ryopsizlar xamirni hozir qo'limiz bilan yoyib olamiz agar qo'limizga yopishishni boshlasa unlab unlab yoyamiz yengil harakatlar bilan yoyamiz Juda ham botirib yubormaymiz sal sal qo'limizni unlaymiz yengil harakatlar bilan xamirni listi yuzi bo'yicha ochamiz xamirni manga o'xshab 4 ta bo'lakka emas 6 ta bo'lakka bo'lsanglar ham bo'ladi mani listimni razmeri 30 ga 42 santimetr bo'lgani uchun men 4 ga bo'ldim ekranda ko'rib turganinglardek unlab unlab sekin xamirni listi yuzi bo'yicha ochib oldik qizib <gızıp> turgan duxovkada 200 gradusda 10 minut o'n pishirib olamiz albatta qo'linglar bilan tekshirib chiqinglar har tomoni bir xil yoyilgan bo'lsin bir joyga yig'ilib qolgan bo'lmasin keyingi xamirlarni ham xolodilnikdan birin ketin olib xuddi shunaqa yoyib ekranda ko'rib turganinglardek xuddi shunaqa pishirib olamiz xamirni issiqligida listdan ajratib olamiz juda ham osongina ajraladi va boshqa idishga olib qo'yib turamiz chunki bu listimizga keyingi xamirlarni yoyib pishirishni davom ettiramiz issiqligida xamirni ikkiga bo'lib olamiz man sizlarga boya aytdim listimni razmeri katta bo'lgani uchun man ikkiga bo'laman xamirni albatta bol issiqligida bo'lib olinglar yoki chetlarini kesmoqchi bo'lsanglar issiqligida bajarib olinglar chunki xamir keyin qotadi kesmoqchi bo'lsanglar sinib ketishi mumkin hozir esa sizlar bilan krem tayyorlab olamiz bizaga bir banka сgusheноя malako kerak bo'ladi hamda smetana kerak bo'ladi manda smetana bo'lmaganligi uchun slivka solib ishlataman lekin sizlar mana shu medavikka albatta bir litr smetana ishlatasizlar smetanani mikserlash shart emas gushenka bilan smetanani venchik yordamida aralashtirib olsanlar bo'ldi smetanani foizi yigirma foizdan yuqori bo'lsin past bo'lmasin demak man slivka ishlatganim uchun kremni sal suyuqroq qoldirdim to'rtga tayyorlagandek quyuq qilmadim mana yumshoq suyuqroq krem bo'ldi endi to'rtimizni yig'ishga o'tamiz xamirni bir bo'lagini qo'yib olamiz krem solib tekislab chiqamiz hurmatli opa singillarim kimda medavik xamiri qattiq bo'lib chiqsa hech jam tash qilmanglar xafa bo'lmanglar medavik xamiri qattiq bo'lsa albatta smetanali krem tayyorlanglar smetana o'sha qattiq xamirni yumshatadi shuning uchun ham bu medavikni ikkinchi nomi smetanik deyiladi medavikka asosan smetanali krem ishlatiladi ana shu xamirni judayam yaxshi yumshatadi ya'ni smetanali krem maromiga yetkazib yumshatib beradi xamirni demak ekranda ko'rganimizdek xamirlarni ya'ni nonlarimizni birin ketin terib chiqamiz krem surib olamiz mana oxiriga ustidagini qo'ydim man to'rtta list pishirib olgan bo'lsam ikkiga bo'lib chiqqanimda sakkizta non bo'ldi yettitasini terib chiqdim bittasini urvoq uchun olib qo'ydim kremlarni yonlariga surtib yonlarini ham tekislab olamiz chiroyli qilib kremni surib tekislab olganimizdan keyin urvog'ini tayyorlashga o'tamiz tortimiz turib turadi bir ikki minut chunki urvog'ini tez tayyorlaymiz mana bo'laklarga bo'lib blenderda yoki chaprda juda bo'lmaganda qirg'ich orqali o'tkazib olamiz qirg'ichni mayda ctishidan o'tkazasizlar mana shunda urvoqlarimiz mayin nafis bo'lib chiqadi ranglari ham chiroyli chiqdi ko'rdinglarmi endi to'rtni ustidan sepib chiqamiz tayyorlab olgan urvog'imiz bemalol yetib beradi ortib ham qoladi yonlariga ham sepib olamiz chiroyli qilib tekislab urvog'ini sepib olgandan keyin xolodilnikka 4-5 soatga qo'yamiz iloji bo'lsa kechasiga qo'yinglar lekin qo'yishdan oldin paket bilan o'rab qo'yinglar ana shunda urvog'i ham qotib qolmaydi ustidagi krem bilan propitatsiya qiladi urvog'i ham juda ham yumshoq mayin bo'ladi tortimiz tayyor bo'lgandan keyin dastaxonga tortamiz xolodilnikdan olib turib tortamiz kesishdan oldin bir soat taxminan stolni ustiga qo'yib qo'yinglar keyin kesib dasturxonga tortinglar ana shunda to'rtimiz yana yam mayin bo'ladi o'zinglar bilasizlar medavik qancha turgan sari shuncha yumshoq bo'ladi shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oybona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling albatta to'rtni tayyorlab ko'ring